nechta shogirdingiz bor bugungi kunda shu to'garakda hozir mana shu esdalik buyumlarini o'rganayotgan shogirdlaringiz haqida gapirib bering esdalik buyumlariga o'rgatayotgan shogirdlarimizni maktab yoshida bo'lgan bolalardan elliktadan ortiq bolalar bor ushbu maktabda hozir ikki yuzga yaqin maktab tahsil olayotgan bolalar bor e, shulardan e, har bitta sinfda to'garak hisobi bo'lgani uchun elliktadan ortiq bolalar bor e, maktab yoshidan katta bo'lgan shogirdlarimiz e, ham bor viloyatlarda e, vodiylarda bo'lgan shogirdlarimiz bor hozir o'sha mutaxassislik mana shu yo'nalish bo'yicha ya'ni esdalik buyumlari va lazer esdalik buyumlari yo'nalishi bo'yicha shogirdlarimiz bor sakkizga yaqin hozir o'zimizda o'n ikkita viloyat bo'lsa sakkizta viloyatimizda hozir faoliyat yurgizib shu nom topishmoqda doniyor o'zi asli qoraqalpog'iston respublikasidan ellik qal'adan ekansiz mana shu ellik qaladan poytaxt viloyatga kelib o'zizni o'rningizni topishda albatta ota onangizni mehnatlari judayam kattada ular haqida gapirib bersangiz otam aytboyev davlatyor karimboyevich 1964 yil tug'ilganda. ular oddiy oiladan hozir o'zlari kasblari ustachilik ya'ni inshoot bino ko'taradilar ular birinchi er kishi erkak kishi ya'ni er kishi otasidan ya'ni ixlos ya'ni otasidan hunar o'rganadi otasidan shu asli uh, o'rganadigan uh, nusxasi otasi bo'ladi deydi ustoi ustozi haqiqiy ustozi otasi bo'ladi asli o'sha uh, quruvchilik ustachilikdan uh, otamdan ko'p o'rganganman uh, va o'sha uh, ishtiyoq ya'na uh, qiziqishlar uh, ota kasb desa ham bo'ladi mundoq qarasak lekin hmm. o'zlari ko'p urg'u berib uh, qilgan ishingni bir narsasi esdan chiqmaydi otamni bir ishingni qildingmi oxirigacha olb borgin hmm. bo'yningga qilich kelganda ham faqat rostini gapirgin to'g'rini gapirgin o'g'ri bo'lma to'g'ri bo'l faqat ko'z o'g'risi bo'lginku lekin qo'l o'g'risi yoki boshqa o'g'risi bo'lmagin ko'rgan narsangda haqiqatdan qilishga e, va e, o'rgatayotgan bolalaringga halol va e, to'g'ri yo'naltirilgan e, degan nasihatlarilari hech esimdan chiqmaydi har bitta ish qilayotgan paytimda yoki bolalar bo'rayotgan paytimda har bitta o'sha aytgan so'zlarini bolalarga ham aytib hayotlar hayotlar onajonizchi onam to'rayeva anargul bir ming to'qqiz yuz oltmish to'qqizinchi yilda qoraqalpog'iston respublikasi shu beruniy tumanida tal topganlar ular ham to'g'risi ular oddiy ma'lumotli emas oddiy anaqa oddiy shu farrosh bo'lib o'zlarini shu mehnatlari halol mehnatlari bilan sizlarni o'qitganlarda oyinizlar endi hozir yuqorida aytib o'tdigiz va o'sha o'qitganlarki shu ertaga mani farzandim birorta kasbni bironta bir hunarni egasi bo'lsin qiynalmasin degan maqsadda nima degan bo'lardiz ozi oijoningizga ojonimga ming rahmat ming rahmat bizga sabr qildilar ko'p qiyinchilik ko'rdilar rahmat aytgan bo'lardim bundan ya'ni hamkasblarimga yoki bo'ladigan yoshlarga yoki hozirgi shogirdlarimga har bittasiga aytardim otangni rozi qilgin onangni rozi qilgin ota ona baribir hozirgi yonimizda turgan tog'imiz bo'lar ekan ularga rahmat aytgan bo'lardim bu kasbni bu hunarni farzandlaringiz davom ettirishi chunki hunarmandchilikda usta shogird an'analari degan narsa bor qanday kechyapti qiziqishi bormi bolalarigizni farzandlarimni hozirgi kunda ikki ming o'n sakkizinchi yili uylanganman ayolim infeksionist laborant bo'lib ishlaydi hozirgi kunda uchta farzandim bor uchta o'g'lim kattam to'rt yoshda kichkinam ici uch yoshda o'rtancham <laughs> kichkinam endi bir yoshda uchta farzand otasiman xudo xohlasa agar qanday kasbga qiziqqanimdan qat'iy nazar qo'llab quvvatlayman ota onam mani qanday qo'llab quvvatlagan bo'lsa man ularni qo'llab quvvatlayman chunki har doim turtki ularni ustini har doim ota ona bo'lar ekan va ota ona farzandini hech qachon yomon bo'lsin yomon yo'lga yursin demaydi xuddi ota ona qanday tarbiya bergan bo'lsa agar nasib bo'lsa ular tarbiya qilgan tarbiyani bera olsak xudo xohlasa biz ham shunday tarbiya qilamiz kelajakdagi orzularingiz rejalaringiz bormi orzularim bir dunyo desa ham bo'ladi rejalar yani rejalarim e, rejalarim albatta bor e, har bittasiga e, oldimga qo'ygan maqsad va reja e, bo'lgani sabab shu e, hozirgi kunda ham shu hunarmandchlik ishlarni qilib kelyapmiz oldinga qo'ygan maqsad bu dunyoni ilmi nima bo'lsa o'rganish qanday ilm bo'lsa shuni o'rganish e, ilm o'rganish ilm o'rganish qanday <curvesusion> ilm bo'lsa ham o'rganish bunda shijoatim juda katta ilmni o'rganish uchun hech nima qilmayman va rejam bo'lsa dunyoni zabt etish va o'zbekistonni bayrog'ini ko'kka ko'tarish nafaqat bu hunarmandchilik nafaqat bular shogirdlarim orqali farzandlarim orqali bu ildizni daraxt daraxt ildizini juda katta ildizga aylantirish rejam ana shu nuqtalarda biz o'z suhbatimizni yakunlaymiz Estalik buyumlari olmoqchi bo'lsangiz mana sizga ajoyib estalik buyumlar, doniyor atabayev tomonidan uning shogirdlari tomonidan ishlab chiqarilayotgan demak esdalik buyumlarni xarid qilishingiz mumkin ular noan'anaviy va betakrordir shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi sizlar bilan xayrlashar ekanmiz oilangizga tinchlik xotirjamlik tilaymiz xayr salomat bo'ling